Quyosh sharqdan g'arbga yotgan, tong otmasdan xo'roz uyg'otgan, eng birinchi shahobga tong otgan havasli mahallam bor meni. O'zgalardan farqi bor, o'rtasida parki bor, ham maktabu zali bor, bir mehmondo'st xalqi bor, havasli mahallam bor meni. O'zi asli bir qishloq, ichkari kirib kelsangiz boshlanadi o'zbek tilida dim qishloq. Bir bo'lib birlashgan, yaxshilarga ergashgan havasli mahallam bor meni. Bahorda yashnab turgan, qishda oppoq qor o'rgan, yozda tinmay mehnat qilgan, ko'zida yig'ib tergan bir mehnatkash xalqi bor, havasli mahallam bor meni. 100ga yaqin fermeri, gullab yashnagan yeri, bu Akram To'rayev she'ri, havasli mahallam bor meni. Atrofiga boqsangiz, uch tomoni qishloq ekan, bir tomoni tog' ekan, ichi to'la bog' ekan, havasli mahallam bor meni. To'rt juft magazin to'rt burchida, narxi navo ham til uchida, qancha yangilik qilar yoshlari bir yilni ichida, yangilik qilish yoshlar burchida, havasli mahallam bor meni. Husanu Muslimdek tengsiz palvoni, ham mahallani shuhrati shoni, futbolistlardan Parvez, Haytali, Muhi, Feruzjon, Shahobni ham shuhrati shoni, chavandozdan Bo'ktam, G'ulom, Ne'mat, Yo'lchi bor, voleybolistlarga ham bo'lsin hamisha omad yor. Ayrilmasin hech qachon yoshlari yoridan, marhamat tenglang havasli ijodkoridan. Alijonu Valijon, Muhriddin Namozjon, Farhod Kamoljondek ijodkorlari bor, Akram deydi hamisha, ularga ham bo'lsin omad yor. Alloh hamisha nigohbonimiz bo'lsin. Otam bergan duolar hamrohim bo'lsin. Hoji Abdusattor qilgan duolar ijobat bo'lsin. Havasli mahallam bor meni. Har xonadonda bulbuldek kaklik sayraydi. Pokiza tonglaridan ko'ngling yayraydi. Havasli mahallam bor meni. Akram To'rayev she'rlaridan namuna va parchalar.